Parvardigor o'zi mehribon. Hammanglarni oilalar bilan o'zini paytiga olib kelib qo'ysin. Parvardigor o'zi mehribon va rahimdil zotdir. Parvardigor rahmatidan, fazlidan umidvor bo'lish kerak. Allohga oson. Allohga oson bu yerlarga keltirib qo'yishlik. Parvardigor qalblarni egasi sohibidir Parvardigor. Qalbda yaxshi niyat, maqsad bo'lsa, Parvardigor o'zi fazli karam bilan kelib qo'yadi hammani. Allohumma anta maqsudi va ridoka matlubi. Allohumma anta maqsudi va ridoka matlubi. Allohumma anta maqsudi va ridoka matlubi. Parvardigoro, meni maqsadim sensan. Meni maqsadim sensan. Sendan roziligingni talab qilaman. Parvardigoro, rozi bo'lgin bizlardan.